taklif nomi olganlar qurbon bo'lishdi. Boshlig'i esa ozodlikda. Xo'sh, men bilanmisan? Sen bilanman. Keyingi stansiyada tushib, so'ng binoga qaytamiz. Eshityapsanmi? Bu nima? Ay, yo'lning oxirimi? Diqqat, diqqat. Barchangizga omad. Yo'q, yo'q, yo'q. Yana boshlanayaptimi? Siz ham o'yinda bo'lganmisiz? Menas bizni topdi. Bu nima? Tirik qolganlar ligasimi? Bo'l! Qo'lini ushla! Bo'l! Qani bo'la qol! Uchta urinishing bor. Ha, ha. Keyin kamerada kislorod tugaydi. Odatda hayotimni qutqarganlarga ishonaman. Zoya, nima qilyapsan? Yo'q, u yerda qololmaysan. Boshqa choramiz yo'q. Taslim bo'lmanglar. O'lishni xohlamayman.